Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. 2 oydan buyon ota uyimdaman. Yoshim endi 30 dan oshdi. Qizim 4, o'g'lim esa 2 yoshda. Bolalarimni bag'rimga bosib, ostin-ustun bo'lib ketayotgan. Aslida hammasi ancha oldin barbod bo'lgan taqdirim qarshisida ojizman. Otam ham, onam ham, umuman meni bilgan kishilarning hammasi erim bilan ajrashishimni maslahat beryapti. O'zim ham to'g'risi shu qarorga keldim. Bolalarim uchun shunday qilmoqchiman. Men ham oilam butun bo'lishini, farzandlarim boshida otasi borligini his qilib yashashini istayman. Ammo erim nopok yo'lidan qaytishni istamaydi. Iroda tugul xohishning o'zi yo'q unda. Bu zahri qotildan qutulish uchun. Aslida avval boshdan oilam omonat ustunlar asosiga qurilgan ekan. Endi ota-onam ham meni shosha-pisha turmushga uzatganidan pushaymon. Ne'mat aka bilan sovchilar orqali tanishganmiz. Kenja o'g'il, otasi ancha yillar oldin dunyodan o'tib ketgan ekan. Doim qaynonam bilan yashashni istaganman. Onam ham bolalaringa buvisi bosh bo'ladi. Uy qilaman deb sarson bo'lmaysan deya sovchilarni ma'qul ko'rdi. Yoshim 25 da bo'lsa ham, tanigan tanimaganlarning hali ham oila qurmadingizmi degan savollaridan o'zim ham charchagandim. Xullas, bir oy ichida to'yimiz bo'lib o'tdi. Avvaliga erimning menga bo'lgan munosabatidan uncha tashvishlanmasdim. To'yimiz tez fursatda bo'lib ketdi. Sevishmay oila qurganimiz uchun shunday beparvoroq bo'lsa kerak deb o'ylardim. Yana u kishi oilasida juda erkatoy ekan. Otasidan erta ayrilgani, kenja toy bo'lgani uchun ham akalari, opalari barcha istaklariga quloq solarkan, og'ziga yoqmaydigan ovqat pishirsak, ichmay shartta o'rnidan turib ketardi. Men esa uning bu odatidan xijolat bo'lardim. Qaynonam bo'lsa, darrov menga yuzlanardi-da, "Mehribon, turing, go'sht qovurib bering. O'g'lim mastavani xushlamaydi," derdi. Rosti bu menga erish tuyulardi. Nega erim onasi, akasi ichib o'tirgan taomdan yuz o'giradi? 6 kishi o'tirgan dasturxonga qoshig'ini otib, o'rnidan jahl bilan turib ketadi. Bu kichkinagina misol, ammo ana shunday qiliqlariga hamma indamay chidardi. Yarim kechasi mast alas uyga kelsa ham hech kim miq etmasdi. Qo'lida biror hunari yo'q, 2 so'm pul topmaydigan bu odamning qovog'iga barcha qarab turishga majbur edi. Hayron qolardim. Sababidan xabar topganimdan keyin dahshat iskanjasida qoldim. Bir kuni erimning cho'ntagidan shpris topib oldim. Hayron qoldim. "Betobmisiz? Biror joyingiz og'riyaptimi?" degan savolimga esa "Ishing bo'lmasin" degan qo'rsdan qo'rs javob oldim. Ammo yuragimga vahima oraladi. Hamshira emasmanmi? Undagi o'zgarishlar, o'zini tutishlari, ba'zida xonani ichidan quliflab qamalib olishlari ko'nglimga gumon oralabdi. Yuragim ostida urayotgan yurakchani o'ylab, bir o'zimni ovutsam, bir dahshatga tushardim. Taxminlarimni oxiri yurak yutib qaynonamga aytdim. "Oyjon, o'g'lingiz meni qo'rqityapti. O'tgan hafta cho'ntagidan shpris topib oldim. Sog'ligini so'rasam jahli chiqdi. Tunov kuni esa xonaga qamalib oldi. Kayfiyati yo'qdirdi deb o'ylagandim. Ammo xona ichidan qulfligiga shubhalanib qoldim. Nima bo'lyapti, tushunmayapman," dedim. U kishining yuzlari oqardi. Ko'zlari hayratdan katta-katta bo'lib ketdi. Bu ko'rinishidan, demak, qaynonam ham bexabar ekanda. Qo'rqitib yubordim oyjonni ham deb o'yladim. Afsus, u mening xabar topganimdan tashvishlangan ekan. "Voy kelinjon, xavotirlanmang. Jiyaningizning mazasi bo'lmadi. Shunga dorixonaga chiqarganimda ukol olib kelgandi. Bittasi cho'ntagida qolib ketgandir-da," dedi va menga qayg'urgan kishi bo'lib qo'shib qo'ydi. "Siz hozir ikkiqatsiz. Shunga ham har narsadan hadiksiraydigan bo'lib qolgansiz. O'zingizni, asabingizni asrang. Bolaga yomon ta'sir qilmasin tag'in. O'zi sizga 1-2 kun onangiznikida turib kelasizmi demoqchi edim. Ovsiningizning bolasi kasal, shamollab qolibdi. Sizga yuqib qolmasin," dedi. Bu gapdan hayratim yanayam oshdi. "Ovsinimning bolalari chopqillab o'ynab yuribdi-ku.
keyin ko'nglim noxushligi tarqar deb uyimga ketishga rozi bo'ldim. Xullas, bir yil davomida mening taxminlarimni hamma rad etdi. Shukrki, Xudo asradi. Qizim sog' omon tug'ildi. Qaynonam esa bundan ruhlanib, tug'ruqxonadan chiqqan kunim qattiq gapirdi menga. Indamasam, o'g'limni giyohvandga chiqarib qo'yardingiz. Mana, qizingizning 4 muchasi sog' dedi. Ammo bu quvonch ko'pga cho'zilmadi. Chaqalog'im 2 oylikdan oshganda, erim bir kuni kechasi jazavaga tushib qoldi. Uning ahvolini ko'rib qo'rqib ketdim. Qaynonamni uyg'otib, tez yordam chaqirishini so'radim. Ammo u kishi, "Siz bolangizga qarang," dedi-da, qaynog'am yordamida erimni xonadan olib chiqib ketdi. Ertasi kuni qaynopam keldi. Uydagilar mehmonxonaga kirib olib ancha gaplashishdi. Bir payt qaynopamning qattiq-qattiq gapirayotgani quloqimga chalindi. "Qachongacha yashirib yurasizlar? Kasalni bari bir istimasi oshkor qiladi. Nima, mahalla ko'y bolangizning ahvolini bilmaydi deb o'ylaysizmi? Bu yoqda kelinning hayotini barbod qilyapmiz, oyi. O'zi uylantirishdan oldin sizlarga aytuvdim davolataylik deb. Ko'nmadinglar," dedi. "Men nima qilay? Bolam-ku, menga oson tutmanglar. Ahvolini ko'rib kuyib ketyapman. Hozir kelin bilsa ketib qoladi. Keyin hamma gapiradi-da. Ana, eri narkoman bo'lgani uchun ajrashdi," deb. Bu gapdan keyin ustimdan qaynoq suv quyilgandek bo'ldi. Bu bolasi ku sog'lom tug'ildi. Ammo yana homilador bo'lsa-chi? Unisi nogiron tug'ilsa-chi? Keyin dodingizni kimga aytasiz? "Davolatamiz, tamom va salom," dedi qaynopam. Keyin erim davolanish uchun dispanserga yotdi. Meni qaynonam yoniga chaqirib ancha dardi hasrat qildi. "O'g'lim adashib kirib qoldi. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi," dedi. 3 kun turli o'ylar qurshovida qoldim. Nima qilsam ekan? Otamga aytsam, o'sha onda yoq olib ketadi. Ajrassam keyin nima qilaman? Bu yerda qolsam erim tuzalarmikin? Oxiri biroz chidashga qaror qildim. To'g'risi, erimning tuzalishidan umid qilgandim. Biroq erim irodasizlik qildi. Necha bor davolanib chiqishiga qaramay, bu yo'ldan qaytmadi. Bu orada yana homilador bo'lib qoldim. O'g'lim esa yurakda tug'ma nuqson bilan tug'ildi. Ana shundagina mening ko'zim ochildi. O'zimcha ajrashmayman, chidayman deb yuraveribman. Natijada bolaginam xastalik bilan dunyoga keldi. Ota-onam hammasidan xabar topdi va meni uyga olib ketishdi. 6 oycha ota uyimda yashadim. Keyin yana qaynonam erimning davolanayotganini rukach qilib yalinib yolvorib olib keldi. Turmush o'rtog'im 1-2 oycha yaxshi yurardi-yu, keyin yana eski dardi qo'zg'ardi. Endi oilamiz janjalxonaga aylangandi. Bunday uka akasining ham joniga tekkandi. Axir shuncha ishlasa ham, pul topsa ham, 1-2 bo'lmas, topgani nobakor ukasiga sarf bo'lardi. Mening bolamning dori-darmoni esa otamning bo'ynida edi. 2 oy oldin erimning yana giyohvand modda qabul qilayotganini bilib qoldim. Kayf ustida chirqillab yig'layotgan bolamizga ham, zor qaqshayotgan menga ham e'tibor bermasdi. "Bir kun o'zingizning ham, bizning ham boshimizga yetasiz," dedim chidolmay. "Menga baribir," deb qo'lini siltadi u. Men esa bolalarimni oldim-da uyga keldim. Yaqinda o'g'limni operatsiya qildirdik. Erim biror marta bolasining holidan xabar olmadi. Uni kutayotganim ham yo'q. Ajrashishga qaror qilib bo'ldim. Yuragimdagilarni to'kib solishdan maqsad, hayotingizda muhim qarorlarni shoshib qabul qilmang. Bolalaringizni ortiqcha erkalatib, taltaytirib yubormang. Og'u sabab bir ayolning guldek umrini xazon qilmanglar.